senden 100 000 qonaq yapdı. Bu senge otangdan yemas. Bunga albatta cevap berishadi. Shoshma, to'xta, to'xta shoq. Hammasi tugadi. O'ylab o'tiradigan narsa yo'q. Bunda ertangi tongni ko'rmaysan. Ko'rinib turibdi. Kimdir bizni yo'q qilish uchun harakatni boshlagan. Agar ulardan oldin harakat qilmasak, tamom bo'lamiz. Lekin u yerdan Rifat bilgin tirik chiqsa, seni murdang chiqadi. Men hammangizni tuproqqa ko'maman. Meni o'zingga ishontir.